JAC X200. Aksiya muddati tugashiga, do'stlar, atiga 5 kun qoldi. Assalomu alaykum, Tashkent Motors obunachilari. JAC X200larimiz Termiz filialiga yetib keldi, ko'rishinglar mumkin. Бортовой lar. Xo'p, bu yoqda тентовка hamda приём tovarlarimiz bor. Hop, ton narxi hozir ko'pchilikka ma'lumki, 31 yanvargacha narxlar anchagina chegirma narxiga tushgan, ya'ni 16 million 800 ming so'm har bir mashina narxidan chegirma berilgan. Xo'p, mashinamiz приём товарный, istovchilar uchun приём товарный holatida 275 million 520 ming so'm edi. 31 yanvargacha 258 million 720 ming so'mga tushirildi. Xo'p, undan tashqari бортовой larimiz tan narxi 248 million 640 ming so'm edi. Xo'p, 31 yanvargacha tan narxi 16 million 800 ming olib tashlangan holda 231 million 840 mingdan sotilyapti. Xo'p, to'lig'icha ma'lumot istaganlar uchun 90 kodi bilan 133 88 66 raqamlariga qo'ng'iroq qilasiz va albatta 31 gacha ulgurasiz degan umiddamiz.